Samarali tong, samarali kunlar. O'rningdan tur, uyg'on. Kurash hech qachon tugamaydi. Sen bilan birga yashaydigan yoki atrofingdagi odamlarni yengishga, ulardan o'zib ketishga urinma. Bu muhim emas. Aksincha, oynada o'z aksini ko'rib turgan insoningdan o'zib ketishga urin. Shuni harakatini qil. O'zingni yengib o'ta olasanmi? Bugun kechagi o'zingdan o'zib keta olasanmi? Asosiy savol mana shunda. Qani men bilan birga qaytaringlar. Bugun har qachongidan ham ko'proq o'qib o'rganadigan kunim. Bugun umrimda eng ko'p sarmoya qiladigan kunim. Bugun hammasini jiddiy qabul qiladigan kunim. Menga bitta imkoniyat berilgan xolos. Ertaga bormanmi yoki yo'q bilmayman. Hammasi yaxshi ketayotganida guvoh bo'lyapman. Yaratgan mendan kutgan narsalarni barchasini amalga oshirishga harakat qilaman. Bu yo'lda bor kuchimni sarflayman. Maqsadlarim yo'lida qadam tashlay boshlayman. Yaratganning men uchun yaratib qo'ygan go'zal taqdirini yashab o'taman. Bugun mening kunim. O'rindan turish va olg'a qadam tashlash kerak xolos. Sizga bir savolim bor. Bugun kecha bajarmagan qaysi ishingizni bajarmoqchisiz? Bugun zarracha bo'lsa ham kechadan ko'proq harakat qila olasizmi? Men uchun mana shu savolning javobi qiziq. Rivojlanmoqchimisan yoki yo'q? Yanada kuchliroq bo'lmoqchimisan? Bilimingni oshirmoqchimisan? Ko'proq ibodat qilmoqchimisan? Dunyoga boshqa nazarda qaramoqchimisan? Menga qiziq, qachon sen bir kunning o'zida qanchalik ulkan ishlarni amalga oshirish mumkinligini anglab yetasan. 24 soat samarali foydalanib, berilgan imkoniyatdan o'z vaqtida foydalanib olasanmi yoki yo'q? Kundalik tutib minglab orzularingni qog'ozga tushirgan bo'lishing mumkin. Devorlaringni orzularingdagi narsalar bilan, suratlar bilan to'ldirib tashlagandirsan, ammo istaganga erishish uchun nimalardan voz kechishing kerakligini hisob-kitob qilmagan bo'lsang va qurbonlik qilishga tayyor emas ekansan, kelajakdan umid uza ber. Mana shu dunyo qarashini o'zgartirib ol. Har bir kun qurbonlik talab etadi. Kechqurun 2 da uyg'onish haqida ham unutsang ham bo'ladi. Haftalar davomida uyqudan voz kechishing mumkin. 7 kun, yana bir hafta 2 soatgina uxlashingga to'g'ri kelishi mumkin. Kelajagingga nima bo'lsa, peshonangda qanday taqdir yozilgan bo'lsa, unga erishish uchun harakat qilishingga to'g'ri keladi. Sen insoniyatning rivojlanishi yo'lida hissa qo'shish uchun tug'ilgansan. Bilaman, bu og'riqli jarayon. Bilaman, bu uchun ko'p qulayliklarni qurbon qilishingga to'g'ri kelishi mumkin. Yanada yaxshiroq bo'lish uchun senga kerak bo'lgan narsalarning barchasi ichingda. Shunday ekan, ko'tarish maqsading bo'lsin. O'rningdan tur, yelkangni tik tut, imkoniyatlarni angla, yuqoriga ko'taril. Shunchaki ko'tarilki, boshqalarning gap so'zlari senga eshitilmay qolsin. Har safar qayta tur. Bir kun kurash va sen bir kurashda yengishing kerak. Bilaman, ba'zida ishlaring ko'nglingga tushmay qoladi. Bilaman, ba'zida ichingda shubha-gumonlar paydo bo'la boshlaydi. Kelajakka shubha ko'z bilan qarashingiz, o'zingizni oynadagi aksingizni ko'rib umidsizlikka tushishingiz mumkin. Bularning barchasi tabiiy. Moliyaviy ahvolingiz tang bo'lishi mumkin. Odamlar bilan munosabatlaringiz yomonlashgan bo'lishi mumkin. Hamma senga ishonmay qo'yib, seni tashlab ketgan bo'lishi mumkin. Bilaman, o'zingni bir xil hayot tarzida qolib ketganini his qilasan. Undan qochib qutulish ilojsiz deb o'ylaysan. Bilaman, maoshing kamdek tuyuladi. Seni yetarlicha qadrlashmay qo'ygandir. Ammo hammasini unut, o'rningdan tur. Bugun hamma narsani o'zgartiradigan kun. O'rningdan tur, bir daraja yuqoriga intil. Osmonlarga intil, o'rningdan turib orzularing ortida ergash. Sening hayotingda mazmun bor. Sening hayotingda maqsad bor. Mana shu video ham ma'lum bir sababga ko'ra yozib olingan. Sen buni ko'rayotganingdan ortida ham hikmat bor. O'rningdan tur va kechagi hayotingdan yaxshirog'iga intil. O'zingni kechirish va o'zingni achinishni bas qil. Diqqatingni yig', seni fikringga qo'shilmaydigan, seni yoqtirmaydigan insonlar haqida o'ylashni bas qil. Diqqat. Eng muhim narsalarga diqqat qil. Yo taslim bo'lasan yoki g'olib. Yo'l yo'q, oldingi yo'qotishlar, og'ir xotiralar, ularning ahamiyati yo'q. Tirik ekansan, senga berilgan imkoniyat hali bitmagan. Har kun sen uchun berilgan yangi imkoniyatdir. Agar qiladigan ishlaring ro'yxatini tuzmagan bo'lsang, ro'yxatini tuzib ol. Agar kuningni rejalashtirmagan bo'lsang, reja tuzib ol. Kunlik tartibga amal qilishni boshla. Albatta, kunlik ibodat va duolar bilan boshla. Agar rivojlanib borish jarayonini kuzatib borsang, uni kuzatishni boshla.
ishonchli odamlaring bo'lmasa, atrofingdagi shunday insonlarni to'plashni boshla. Hayot seni nimaga majburlashiga qarshi ol. Qiyinchiliklarni tan olmas ekansan, ularni yengib o'ta olmaysan. Seni rivojlanishingni to'xtatib turgan narsalarni aniqlab ol. Ularni har biri bilan bitta-bitta yuzlanib chiq. O'rningdan tur, orzung ortidan ergash. Har tong uyg'onar ekansan, bugun kimdir uyg'onmagani haqida o'yla. Sen tiriksan, bu esa bekorga emas. Bizda maqsad bor, intilish bor, taqdirimiz bor. Taqdirimizni qarshi olish esa bizning bo'ynimizda. Shunday bo'lishiga qaramay, ba'zida kunlar zerikarli tuyula boshlaydi. Ularning ma'nosi yo'qdek tuyuladi. Kunlarimiz rangsiz tuyulishi sababi bizda aniq bir yo'nalish va aniq bir maqsad mavjud emas. Ligida nima uchun biz bu yerdamiz? Bugun sening kuning, senga 24 soat boyatilgan. Chunki ertaga yashamayotgan bo'lishing mumkin. Agar biz faqat maqsad haqida o'ylab, kunlarimiz, hayot sayohatimiz va rivojlanishimiz jarayonida qadriga yetmay ekanmiz, unda lahzalarni o'tkazib yuborgan bo'lamiz. Hayotni yashashni unutib qo'ygan bo'lamiz. Bunday paytlarda esa rivojlanish to'xtab qolishi, motivatsiya qolmasligi tabiiy. Bizda bilim bor, hammasi hisob-kitob qilib, tekshirib qolish qobiliyatiga egamiz. Xo'sh, muammo qayerda bo'ldi? Qayerda xato qildim? Qaysi joyda noto'g'ri yo'lda burildim? Buning o'rniga nima qilsam bo'ladi? Munosabatlarda, moliyaviy tomonlama, sarmoyalar masalasida qanday chegaralarni buzib o'tdim va qanday xatoga yo'l qo'ydim? Qayerda energiyamni sarflab, evaziga hech narsa siz qoldim? Bu xuddi ishlamaydigan mashinaga sarmoya kiritish bilan bir xil. Ishonchim komil, ko'pchiligimiz ishlamaydigan joy va odamlarga sarmoya kiritib qo'yamiz. Shuning uchun ham charchaganmiz. Shuning uchun ham holdan toyganmiz. Shuning uchun ham kunlarimiz bir-biridan zerikarli o'tadi. Sababi biz qanday bo'lsak, shundayligimizcha qolishni afzal ko'ramiz. Aslida esa qachon o'zgarish kerak bo'ladi? O'zingni boshqatdan dasturlab ol. Nimalarni istashing va nimalarni qilishingni belgilab ol. Bu qimmat, bu juda qimmat. Buni istamayman, buni ko'nglim xushlamayapti. Buni tushunmayapman, buni anglolmayapman, buni sezolmayapman, meni qadrlashmayapti, meni keraksizdek va hokazo hokazo. O'zingni qanday his qilishing ahamiyatsiz. Hissiyotlarni bir chekka surib, seni kutilgan ishlarni bajarishing hayot va o'lim kuchi yashirin. Demak, sen to'g'ri yo'ldasan. Har kun, har bir kun yangi imkoniyat. O'rningdan tur, yangi kun seni kutib turibdi. Sizlar bilan Maqsad sari yo'l kanali. Bu mening birinchi videom edi. Yana boshqa videolarni chiqarishimni xohlasalaringiz, like, podpiska, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar. Sizlar bilan yana kechagidan yaxshiroq bo'lamiz.